Happy birthday to you. Mana bugun tug'ilgan kunim. O'zimga o'zim fatalka qildim. Zikr. Tez Eco Motors'da. Rahmat kattakon. Bu mana Masrur. Ananaga muvofiq Jahongirga har yili tug'ilgan kunlariga mashina sovg'a qiladi. Bugun ham ananani buzmadilar. Muborak bo'lsin. Sizga emas, o'zimga. Ravandiga rahmat aka. Umringiz uzoq bo'lsin aka. Xizmat qilsin. Rahmat. Zikr ham qaytadi bu aka. Zo'r. Rahmat. Kecha nechiga chiqarkan Zikr X dishuni? Ani ko'ramiz. Sharoit bor chiqarishga. Mana 195 da haydamalaring. Ato mana katta qo'rg'onda turasan. Akitlan. Alloh ziyoda qilsin. Tinchlik xotirjamlik bo'lsin. Aka rahmat. Ham jiddi bo'ldi. Padaringga la'nat seni mashina bo'lgan. Padaringga la'nat. Hassani, padaringga la'nat seni. Turibsan endi? Mana shuncha gap so'zga qoldirib va qisib yursang bo'lmaydimi? Hassani padaringga la'nat mashina bo'lgan. Hassani ishlab chiqarganlarning hammasini.